Tuvaletingizni puli to'ladi. Endi nomeringizni berarsiz? Mayli, yozing. 91lik. Oyi! Men seni sinagandim. Bitta tualetni puliga aldanding-a? Aka, kattakon rahmat sizga. Ko'zimni ochdingiz. Meni va'da qilgan $100. Siz hali shunaqa odammisiz? Ismingiz nima? Meni ismim O'rab Tashar. Qizlarni o'rab pul ishlayman. Kasbim shunaqa. Salomat bo'ling. Endi to'g'risini aytsam, mana shu husnim meni nonim. Telefonda o'rashim $500. Hayotda ko'rishib o'rasam $1,500 bo'ladi, aka. Qancha desang beraman. Mana shu qizni sinab bersang bo'ldi menga. Muammo emas. Selena Gomez bilan Justin Bieberni men ajratganman. Серьезно. Albatta. Rosa chiroyli tillar ekan, rahmat. O'rab Tashar aka, rosa yoqdi. Aka, bu qizingizga rasxod qilish kerak ekanda. Uziga olib berdim tilla. Pulni nima qilamiz? Bo'pti, sen yoningda ishlab turaver. Oxirida hisoblashamiz. Bo'pti, yozib qo'ying aka, eslab qoling. Xo'p. Ketdik. Bo'laloqmi? Nima deysiz? Voy, men xohlagan mashina, rahmat. O'rab Tashar aka. Aka, buningiz вообще kashilotga o'ralmayapti. Mashina olib berdim bunga men. Men senga aytdim-ku, oxirida hisoblashamiz deb. Perjevat qilmagan. Bo'pti, perjevat nima u perjevni bo'pti qilmayman. Qalbingda banna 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 ishqingda jonim yana Buni ham olamiz, buni ham olamiz. Endi nima qilyapsiz? Sol u yog'ingizga qarang, hali o'ralganingizni yozinglar. O'rab Tashar aka, siz tushunmayapsiz. Bu meni eng yaxshi ko'rgan do'konim Dilmuz. Bu yoqda hamma narsani hamyonbop topasiz. Toshkentda 37 ta filiali bor. Samarqandda ham bor. Hammasi arzon, olamiz. Rahmat O'rab Tashar aka. Bariqo. Ha, aka bo'ldi, qizingizni o'radim. Pulni bering endi. Yo'q, bo'ldi, shart emas. Bu qiz menga yoqmay qoldi. Xayr senga. Ha, mani pulimchi? Yo, nima yo'q? Yo'q, oxir. Missiya bajarildi. Hali parashogimga yelim nima edi? Kir sovunimga kir yuvmabsanlar sanlar.